Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar va kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib borayotgan barcha musulmon ahliga gazaboli g'ishtlarimiz chiqishni boshladi. Sifati a'lo darajada, markalari 500 markani beradi xudo xolasa. G'ishtlarimizda ko'rinish xati mana. Bu yerlarga samarezlarni qotirib qo'yganmiz mana. Tortyapmiz xudo xolasa. Ankerlar qotirilgan, suvlar ilingan. Bu g'ishtimiz hali beri qurimagan. Kecha obedda chiqqan g'ishimiz, bir kun oldingi g'ishimiz. Mana samarezda o'zi zakonni ushlab turibdi. Bu yerda mana 4 kunlik g'ishimiz. Samarezlar umuman qilt etmaydigan darajada bo'lib turibdi. Anker umuman darajada. Majburlasangiz ham chiqmaydi. Kimga shunaqangi xizmatlar, g'ishtlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Toshkent shahar Sergeli tumani Surum qishlog'idan bo'lyapti. Xudo xolasa, dastavkalarimiz mutlaqo bepul, narxlarimiz hamyonbop.